assalomu alaykum aziz o'quvchilar ona tilimiz bebaho xazinadir bu xazinaning kalitini faqat ilm orqali qo'lga kiritish mumkin shunday ekan bolajonlar ilm olishni davom ettiramiz 2 sinflar uchun o'zbek tili darsini boshlaymiz aziz o'quvchilar bugungi darsimizning mavzusi alfavit jarangli va jarangsiz undoshlar darsimizning maqsadi alfavit va uning ahamiyati haqida tushuncha olasiz alfavitdagi har bir harf o'z shakliga bosh va kichik hajmga ega ekanligini bilib olasiz so'zlardagi jarangli va jarangsiz tovushlarni farqlashni o'rganasiz chiroyli va xatosiz yozish malakalarini oshirasiz oyi dada va bobo mana qarang alifbo uni o'qib albatta olim bo'lay men katta kitoblarim do'stlarim sizga aytar so'zlarim o'yinchoqlar dam olsin o'qish uchun vaqt qolsin bolajonlar sizlarga ilk bor savodni o'rgatgan kitobning nomi nima alifbe kitobi bizning birinchi kitobimizdir so'z va gaplarni o'qish uchun avval o'zbek alfavitidagi barcha harflar bilan tanishib chiqib savodxon bo'ldik harflarning tartib bilan joylanishi alfavit yoki alifbo deyiladi alfavitda de, 35 ta harf va 33 ta tovush bor alfavitda harflar ma'lum tartibda joylashtirilgan har bir harf ikkitadan shaklga ega bosma va yozma harflar bosma harflarning ham yozma harflarning ham bosh va kichik shakllari bor birgalikda alfavitdagi harflarni ko'rib chiqamiz keling bolajonlar birgalikda harflarni aytamiz a b v g d ye yo C, Z, İ, Y, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, X, C, Ç, Ş, Ayrış belgisi, Yumuşatış belgisi. e yu ya o q g' h bolalar alfavitni yod olishga harakat qiling. Ushbu raqamlardagi alifbo harflarini aniqlab so'zlarni toping bolajonlar topib oldingizmi qani endi tekshirib ko'ramiz qanday so'zlar hosil bo'ldi ekan o'n oltinchi raqami ostidagi harf o o'n beshinchi n birinchi harfimiz esa a demak ona so'zi hosil bo'ldi keyingi so'zimiz o'n to'rt olti o'ttiz besh o'n sakkiz 10, 3, 16, 15 o'n besh raqami ostidagi hariflarni qo'ysak mehribon so'zlari hosil bo'ldi daftarlaringizni tayyorlang bugungi darsimizda husnixat daqiqasida bosh va kichik z harflarini bir qator yozib chiqamiz so'ng z harfi qatnashgan so'zlardan yozamiz masalan zanjir zebo sab Rasimli diktant rasmda nimalar tasvirlangan to'g'ri bolalar bular barchasi polis ekinlaridir so'zlarni bo'g'inga bo'lib yozing birinchi so'zimiz tarvuz qovun bodring yoz chiroyli va to'g'ri qilib ko'chirib yozing darslikdagi 56 mashqni bajaramiz qiz va o'g'il bolalar ismini o'qing qiz bolalar ismlarini alfavit tartibida yozing gulnora davron dildora nozima ilhom nigora nafisa ozoda ozodbek nodira sodiq Barno, Aziza, Vazira. Tek şıramız. Aziza, Barno, Vazira, Gülnora, Dildora. nozima nigora nafisa nodira ozoda davom ettiring qolgan so'zlarni o'zingiz mustaqil yozib chiqingtovushlar 2 xil bo'ladi unli tovushlar va undosh tovushlar unli tovushlarga a o i e u o ye yo yu ya tovushlari kiradi unli tovushlar yonlashgan unlilarga bo'linadi ularga ye yo yu ya unliler kiradı. Undaş tavuşlar b, v, g, d, c, z, y, k, l, m, n, p, r, s, t, f, h, c, ç, ş, q g' h undosh tovushlar ikki xil bo'ladi jarangli va jarangsiz jarangli undoshlarga b v g d j z y l m n r ne g', g tovushlari kiradi jarangsiz undoshlar esa quyidagilar k p s t f h s ch sh q h ayrim jarangli undosh tovushlar jarangsiz juftlarga ega masalan b p v f g k d t j ch z s talaffusda jarangsiz undosh tovush aytilsa ham jarangli harf yoziladi masalan oftob deb eshitiladi lekin albatta b harfi yoziladi kitob yozilganda kitob bo'lib yoziladi dilshod talaffuzda t eshitilsa ham yozuvda d harfi yoziladi sakkiz z harfi yoziladi ozod d harfi yoziladi buni albatta bolajonlar yod oling darslikdagi oltmishinchi mashqni bajaramiz j z d b jarangli undosh tovushlari bilan boshlangan so'zlarni toping va yozing namuna jamila Jida, zanjir dala doppi bodom bola bolajonlar bir oz dam olamiz oltmish ikkinchi mashq o'qing jarangsiz undosh tovushlarni aniqlang men she'rni ifodali qilib o'qib beraman paxta degan bitta oddiy so'zingda jahonga arzilik ulug' ma'no bor nega maqtamayin men ona tilim dilrabo so'zlari o'ynatsa dilim namuna paxta degan bitta oddiy so'zingda paxta so'zida jarangsiz undoshlar p x bitta jarangsiz undosh t harfi so'zingda jarangsiz undosh s, -s harfi -e. mana shunday qilib belgilab chiqing navbatdagi mashqni bajaramiz oltmish uchinchi mashq o'qing jarangli va jarangsiz undosh tovushlar tagiga chizing ziyrak siyrak Bakır, pakır, gül, kül, dil, til, yağ, yak, cim, çim, cay, çay, karz, kars, iz, is, mard, mart, özdi, osdi. bolajonlar tekshiramiz ziyrak siyrak so'zlarida z va s harflarini belgilaymiz Baqir, paqir. b qanday undosh p esa qanday undosh to'g'ri b harfi jarangli undosh p esa jarangsiz undosh gul kül. dil til yog' yoq jim chim joy choy qarz qarz iz iz mard mard o'z di o'z di chiroyli xatosiz yozishga harakat qiling ziyrak so'zining ma'nosi xushyor bola siyrak maysalar siyrak unib chiqdi baqir baland ovozda gapir mazmunini bildiradi paqir bu chelak o'quvchilar rebusni yechib ko'raylikchi yechgan bo'lsangiz so'zlardagi jarangli undoshlarni belgilang birinchi rebusimizda xo'roz so'zi hosil bo'ldi bu so'zda jarangli undosh r z navbatdagi so'zimiz olmaxon bu yerda qaysi harflar jarangli undoshga kiradi mustaqil o'zingiz toping keyingi so'zimiz esa ko'zgu ko'zgu so'zida jarangli undosh bu z g harflari navbatdagi rebusni yechib ko'ring bolajonlar yangi so'zimizda jarangsiz undosh tovushni belgilang qaysi so'z hosil bo'ldi barakalla to'rt ko'z so'zi hosil bo'ldi to'rt ko'z so'zida jarangsiz undosh tovushlar bu t k harflaridir bolajonlar uyga vazifani belgilab oling uyga vazifa 64 to'rtinchi mashq xayr aziz o'quvchilar bugun o'qisangiz ertaga uning yog'dusida yashaysiz mening bilimdon zikko o'quvchilarim navbatdagi o'zbek tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi men o'ylaymanki sizga darsimiz juda ham yoqdi kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr aziz bolajonlar